Bolalar bizning kelajagimiz, hayotimiz mazmuni, ertangi kunimiz egalari. Bejizga 1-iyun butun dunyoda xalqaro bolalarni himoya qilish kuni sifatida nishonlanmaydi. Chunki butun dunyo bolalari baxtiyor yashashga, bolalikning beg'ubor damlaridan bahra olishga haqli. Bu borada o'zbek bolalari dunyoda eng baxtli bolalardan sanaladi. Chunki yurtimizda barkamol avlod istiqboli uchun hamma sharoit yaratilgan. Qolaversa, o'zbek xalqi ham juda bolajon xalq. Jondor tumanidagi Istiqlol yoshlari nodavlat maktabgacha ta'lim muassasasida tashkil etilgan bayram tadbirlarida ham bolajonlarga alohida e'tibor ko'rsatildi. Bayram tadbirlarida bolajonlar miriqib raqsga tushishdi. O'z iqtidorlarini ham namoyish etishdi. Bolajonlar tomonidan ijro etilgan she'r va ashulalar ota-onalar, bobo-buvijonlar olqishiga sazovor bo'ldi. Tadbir yakunida barcha bolajonlarga homiylar tomonidan sovg'alar ulashildi. Mana bugun Buxoro viloyati Jondor tumanidagi Istiqlol yoshlari maktabgacha ta'lim tashkilotida 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni munosabati bilan bayram tadbirini tashkillashtirdik. Bolajonlarimiz o'z chiqishlari bilan kelgan mehmonlarni xushnud aylashdi va bilim salohiyatlarini oshirishdi. Bayram tadbiriga taklif etilgan tarbiyalanuvchilar va mahalla bolalari miriqib o'yinchoq mashinalarda uchishdi. Ertak qahramonlari bilan qiziqarli o'yinlar, raqs va ashulalar ularga haqiqiy bayram kayfiyati ulashdi. Dunyoda eng beg'ubor kulgu bu bola kulgusidir. Obod va farovon yurtimizning har bir bola joni chehrasida ana shunday baxtiyor kulguni ko'rish mumkin. Bu yurtda har bir bolaning istiqboli porloq.